Так, hurmatli do'stlar, yana yonyapti dedi. Odamlar chiqib turaylik dedi. Kiring, kiring, kiringlar. Mana yana yonyapti. Mana do'stlar, o'z o'zidan yonyapti. Mana hech kim bo'lmagan, hech kim bo'lmagan. To'xtang, to'xtang. O taxtalar yonyapti. O'chiringlar, o'chiringlar endi. Taxtalar yonyapti. Taxtalar yonyapti. O'chiryapti, o'chiryapti. Hech kim yo'q joy mana shunaqa holatda yonyapti. Do'stlar, ko'rib turibsizlar. Hech kim O'chmayapti o'z mana oxiri. o'zidan yonyapti. O'chmayapti. O'chmayapti. Ey, yana yonaman. Tagidan yana anaqa bo'lyapti-da. Suv olib keling, suv. O'chmayapti. Mana suv shu yerda. Yana Mana suv sepib o'chma. Tushunish qiyinda. Yana borda, bu yana yonib ketdi. Kim?